Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizlar kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimizda Mirzo-Ulug'bek tumani Sentro uchastkasida joylashgan 1,5 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. İkkita yonma-yon shinamgina kompaktli qilib qurilgan uy. Har bitta uyda 5 tadan xonasi bor. Binoni umumiy kvadraturasi 250 kvadratmetr maydonni tashkil qiladi. Podvol 1-chi va 2-chi qavat. Hovliga kiruvchida avtomat darvoza o'rnatilgan, bitta mashina sig'adigan joy qoldirilgan va hovli qismida yozgi kuxna joylashgan. Hovli tarafda imoratning ko'rinishi. Bu joyda kotelni joylashgan, videoning oxirida kotelniga kirib, kotelnini ko'rsatamiz. Yaxshi atapitilni tizimli o'rnatilgan, Bosch firmasiga tegishli bo'lgan. Demak, imoratning ichiga kirib kelamiz. Birinchi qavatda zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona, birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi va oshxona joylashgan. Oshxonaning ko'rinishi. Oshxonaning razmeri 4x3,5. Bu joyda birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan. Mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Bu yotoqxonaning razmeri 4x3. Oxirgi etap ishlari ketyapti, uborgi ishlari qolgan. Mayda chuyda narsalarga e'tibor bermaysizlarga umiddamiz. Demak, imoratga kirganimizda to'g'rida kichikroq zal joylashgan. Razmeri uzunasiga 5 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Kichkina kompaktli uylarda katta zalni kutmasangiz ham bo'ladi. Ko'pchilik ayollarga qiziq bo'ladi, shu kichikroq uylarda ham katta zal xohlashadi. Orqa hovlining ko'rinishi yorug'li tushib turish uchun va pajarni bezapasnisi uchun qoldirilgan. Bu joyda domofon o'rnatiladi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Demak, birinchi qavatda oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi bo'ldi. Ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda 3 ta xona joylashgan. 3 xonasi ham yotoqxona uchun mo'ljallangan. Va bu joydan balkon qismiga chiqsa bo'ladi. Ikkinchi qavatdagi 5x4 razmerdagi xonaning ichiga kirib kelamiz. İkkita xona bolalar uchun ajratilgan va bitta xona ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona. İkkinchi qavatdagi umumiy yuvinish xonasining ko'rinishi, hali dush va kabinkalari o'rnatilmagan, bu joylarni ham o'rnatib berishdi. Bolalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichiga kirib kelamiz. İkinci qavatdagi 3-chi yotoqxona ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona hisobida. Bu yotoqxonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi bor. Imoratning tagida butunlay podvol, kattagina podvol qismi bor. Endi podvol qismiga tushamiz. Demak, ikkinchi qavatda 3 ta yotoqxona, 2 ta sanuzel bo'ldi, bittasi ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida yuvinish xonasi va 2-chi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. 1-chi qavatda oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va bitta yuvinish xonasi bo'ldi. Aytib o'tganimizdek, butunlay imoratning tagi podvol qilingan. Podvol qismini ko'rinishi o'zingizlar xohlagandek moslashtirib olsangiz bo'ladi. Xohlaganlar damashnikini teatr, xohlaganlar trenajyorning sifatida foydalanishingiz mumkin.
Podol kısmına antenleri çürülgen. Joylarda bunu rezetkeli ornatı koyulgen. Fortuçkadan taşkarı vichkeli taşak getirgen. Yani podol kısmı dım hava bo'lmaydi. Endi hovli qismiga chiqamiz va kotelnikni ko'rsatamiz. Bu ko'rsatayotgan uyimiz joylashgan manzili Mirzo Ulug'bek tumani, Sentro Ocharskiy, yaxshi mahallada joylashgan. Hovlida avtomat darvoza bitta, mashina sig'irganlik joyi bor. Bu joyda yozgi kuxna joylashgan. Kotelnikning ko'rinishi 100 litr sig'imga ega bo'lgan bo'lib va bo'sh firmasiga tegishli bo'lgan 9 konturli kotel o'rnatilgan. Bu uyga qiziqarganlar 99 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.